o'naqa tushib ketgan. Endi to'qqa chiqsak bo'lardi qizdan bilan aylanib maza qilib. Ro'zada nima qilasan? Qanaqa ro'za bosh shortman, puldan muammo yo'q bilasan. Mana buni o'g'inda, unga bozor qilgan. Mana buni qizlarga berib yuborasan rozi qilib. Mana buni o'zing mayda chudingni ishlatasan. 1 soatdan keyin mana shu yerda ko'rishamiz, tushundingmi? Bo'ldi, gap. Qara, esdan chiqmasa kutaman men, ishlarim bitmaydi. Davay. Keldim, men boydan beri kutib o'tiribman seni. O'rtoq shunaqalarini gaplashdim, ishon ko'rsang dod dorasan boru. Yo'q, ey, odamni xursand qilishini qara, Toshkentda jarra chorvoga para ekan-da. Qani qizlaring? Oho, etganingcha bor ekan, o'rtoq. Здравствуйте. Привет, красавица. Умеет знакомьтесь, Асма. Синам саны мақосан бутты. Окей. Мега она билан ётган, балчиққа билдан ботган. Ишларин яхши кетиптими? Юрибмиз, соязда. Мана соямдами? Hada. Sizi hakem diyemem.